Toshkent viloyati Bo'ka tumani Ramadon MFIda yana bitta 16 sotixlik xonadonimiz sotuvga qo'yildi. Mana bu ikki xonali, to'g'ri to'rtburchak. Eniga 20 mi? Eniga 20, uzunasiga shu yerdan ana teraklargacha necha metr chiqadi? Sana verdim 5 metr, ровно 16 chiqdi bu. Bilmadim nechi, lekin 16 sotix umumiy. Uy devorini mana. Uy devorini mana. Mana ikki xonali, gaz, свет, suv, bularda hammasi internetlargacha kelgan. Yo'q, montaj qilganda ulanmagan. Eshik deraza bor. Olib qolib uyda. Gaz ham muammo bo'lmaydi ulash. Yo'q, gaz muammo bo'lmaydi. Gaz ham. Kelgan butlarga mana gaz. Gaz ham turgan. Xat hujjatlari, qarorlari hammasi joyida. Hech qanaqa muammo yo'q. Xat hujjat masalasi bo'yicha Mana suv. suv mana. Shunaqa tushirib yuborganmiz, suv tushirib. Mana suv. Tashlab yubordik. Mana. Yazın bu. Birinchi qulab. Mana. Shundan boradi bu uyimizga, mana yerdan boradi uyimga. Mana uyda yerdan chiqadi. Mana bekitib qo'ydik. Ha. Suv yo'q. Noldan o'zingiz chiroyli imorat quraman desangiz, mana shu joy aynan siz uchun. Hozirgi kunda bu xonadonimizga so'ralayotgan boshlang'ich narxi 18 ming AQSh dollari, yana kelishadigan joyi bor. Mana bu terakdan keyin ham yana xonadon bor. Bilmayman necha metr, уже u yog'i katta asosiy yo'l. Yaxshi joylar.